maxsus atriyatında tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar atriyatining mutaxassis xodimlari ishtirokida maxsus texnik vositalar hamda qurol-yarog'lar, maxsus vositalardan foydalanish tartib qoidalari, ularning taktik texnik xususiyatlarini o'rganish bo'yicha amaliy o'quv mashg'ulotlari olib borilmoqda. Ushbu o'quv mashg'ulotini o'tkazishdan maqsad yo'l patrul xizmati inspektorlari kasbiy jangovar shayligi hamda kasbiy mahoratini oshirish, har qanday favqulodda holatlarda o'zlarini qanday tutishlari, qanday vazifani bajarishlarini, amaliy ko'nikmaga ega bo'lishlarini oshirishdan iborat.